Assalomu alaykum qadrli tinglovchilar. Jizzax radio kanali dasturlari o'z yo'nalishida davom etadi. Ayni daqiqalardan e'tiboringiz markazida ochiqchasiga gaplashamiz tok shousi va bugungi mehmonlarimiz bilan sizlarni tanishtirib o'taman. Jizzax viloyat arxivi va hududiy boshqarmasi bosh mutaxassisi Yorqinjon Usmonov hamda Jizzax viloyat davlat arxivi bosh fond saqlovchisi Furqat Normurodovlar. Kun xayrli bo'lsin, studiyamizda xush ko'rdik. Sarhisoblar bilan tanishganimizda Jizzax viloyat arxivi va hududiy boshqarmasi tizimidagi davlat arxivlarida 2023 yil davomida ko'rsatilgan xizmat larning umumiy hajmi 1 milliard 253 million so'mni tashkil etar ekan. O'tgan davrga nisbatan o'sish sur'ati 212% tashkil etibdi. Bu juda ham yuqori va chiroyli ko'rsatkich. Umuman olganda, suhbatimizning avvalini mana shu 2023 yilda amalga oshirilgan ishlar va yilning oxiridagi sarhisobi bilan boshlasak. Nima deysizlar? Marhamat. Bugungi kunda Jizzax viloyat arxiv va hududiy boshqarmasi tizimida 15 ta arxiv muassasasi faoliyat yuritib kelmoqda. Shundan 4 tasi davlat arxivlari hamda 11 tasi shaxsiy tarix hujjatlari davlat arxivlari hisoblanadi. Jizzax viloyat arxiv va hududiy boshqarmasi tizimida davlat arxivlari tomonidan 2023 yil davomida belgilangan rejalarni barcha ko'rsatkichlarda o'sish sur'atlariga erishildi va biz 24 yil davomida ushbu sur'atlarni yanada ko'tarish niyatidamiz. 2023 yil davomida viloyat arxiv va hududiy boshqarmasi tizimidagi davlat arxivlari tomonidan amalga oshirilgan ishlarni qisqacha mazmun quyidagilardan iborat. Bugungi kunda viloyat arxiv va hududiy boshqarmasi tizimidagi arxiv muassasalarida jami 359778 ta boshqaruv hujjatlari, 101767 ta shaxsiy tarkib hujjatlari, 1198 ta shaxsiy kelib chiqish hujjatlari, 359 ta ilmiy texnikaviy hujjatlar hamda 3645 ta surat hujjatlari saqlanib kelinmoqda. 2023 yil davomida viloyat arxiv va hududiy boshqarmasi tizimidagi arxiv muassasalari tomonidan jami 12055 ta saqlov birligidagi hujjatlar davlat arxivlari saqloviga qabul qilindi. Arxiv hujjatlarini ta'mirlash ishlari 138%, muqovalash va tikish ishlari 149% bajarildi. Bundan tashqari 2023 yil davomida arxiv muassasalariga 2013 ta mavzuli so'rovlar hamda 8645 ta ijtimoiy huquqiy so'rovlar kelib tushdi. Mavzuli so'rovlar bular o'sha fuqarolar tomonidan notarius hujjatlari, mulkka egalik qilish huquqini beruvchi hujjatlar, sud huquq organlari hujjatlari hisoblanadi. Ijtimoiy huquqiy mazmundagi so'rovlar esa fuqarolarning o'sha oylik maoshlari, o'qiganligini hamda ish stajlari bilan bog'liq bo'lgan so'rovlar hisoblanadi. Hisobot davrida davlat arxivlarining shuningdek o'quv xonalariga 32 ta ilmiy tadqiqotchilar tashrif buyurishdi hamda o'zlariga kerakli bo'lgan barcha hujjatlar bilan ta'minlandi. Viloyat arxiv va hududiy boshqarmasi tizimidagi arxiv muassasalari tomonidan 2023 yil davomida ko'rsatilgan xizmatlarning umumiy hajmi 2 milliard 72 million so'm tashkil etadi. Olingan daromadlar asosan hujjatlarga ilmiy texnik ishlov berish, jamlash va mubayi tashkilotlarining me'yoriy uslubiy hujjatlarini tayyorlash, shuningdek arxiv hujjatlarini muddatidan oldin davlat saqloviga qabul qilish hamda mavzuli so'rovlarni bajarish hisobidan kelib tushdi. Bugungi kunda arxiv muassasalarida ish haqi, pensiya va nafaqa va boshqa to'lovlardan debitorlik hamda kreditorlik qarzdorliklar mavjud emas. 2023 yil davomida byudjetdan ajratilgan mablag'lar jami to'liq o'zlashtirildi. Shuningdek, boshqarma hamda uning tizimidagi arxiv muassasalari tomonidan normativ huquqiy bazani shakllantirishga qaratilgan bir qator ishlar ham amalga oshirilmoqda. Jumladan 61 ta tashkilotning ish yuritish yo'riqnomasi, ekspert komissiyasi nizomi, shuningdek 71 ta tashkilotning yig'ma jildan nomenklaturasi hamda 61 ta tashkilotning idoraviy arxiv to'g'risidagi nizomlari ishlab chiqildi hamda viloyat arxiv va hududiy boshqarmasida huzuridagi ekspert tekshirish komissiyasi bilan kelishildi. Endi shu o'rinda tarmoqdagi rivojlanish tendensiyalari hamda faoliyatni takomillashtirishga qaratilgan chora-tadbirlar to'g'risida ham 2023 yildagi nazar tashlasak bir. Qanaqa tadbirlar bo'lib o'tdi? Aholini ongiga singdirishga qaratilgan chora-tadbirlar haqida. 2023 yil davomida arxiv va hududiy boshqarmasi hamda uning tizimidagi davlat arxivlari tomonidan sohani rivojlantirishga oid bir qator ma'naviy ma'rifiy tadbirlar, davra suhbatlari hamda ijtimoiy so'rovnomalar o'tkazildi. Ushbu tadbirlar, davra suhbatlari, so'rovnomalarning asosiy mavzulari albatta shu fuqarolarga sifatli xizmat ko'rsatishni tashkil qilish, ularga sifatli ko'rsatish uchun yanada qulayliklar yaratish, shuningdek kelib tushayotgan murojaatlarga imkon qadar tezlashtirilgan javoblar tayyorlash va boshqa mavzulardan iborat.
Demek nöbetdagi savollarga o'tadigan bo'lsak, bu yıl yil boshidan arxiv boshqarmasida tizim o'zgardi. To'g'rimi? O'zbekiston davlat adliya vazirligiga qarashli arxiv fondi deb yuritiladigan bo'ldi. Bu faqat nom o'zgarishi bilan bog'liqmi yoki strukturada ham qanaqadir bir o'zgarishlar ko'zda tutilganmidi? O'zarxiv agentligi 2023 yilga qadar o'sha mustaqil agentlik sifatida faoliyat yuritib kelgandi. 2023 yil 14-son prezident farmoni bilan O'zarxiv agentligi O'zbekiston Respublikasi Adliya vazirligi huzuridagi O'zarxiv agentligiga almashtirildi. Bu almashtirishlar albatta bizda ish faoliyatimizda o'zgartirishlar bo'lgani yo'q. Masalan, strukturamiz faqat o'sha Adliya vazirligi huzuridagi O'zarxiv agentligiga almashtirildi, lekin o'sha amalga oshirish oshiriladigan ishlar, belgilangan rejalar o'sha O'zarxiv agentligi tomonidan ishlab chiqiladi va shu asosda amalga oshiriladi. Bugungi kunda O'zarxiv agentligi O'zbekiston Respublikasi Adliya vazirligi huzuridagi O'zarxiv agentligi nomi bilan almashtirilgan. Bu ichida o'zgarishlar, tizimda o'zgarishlar ko'zda tutilmagan. Tizimda o'zgarishlar ko'zda tutilmagan. Biz shu kunga qadar ishlab chiqilgan rejalar asosida faoliyat yuritib kelmoqdamiz. Endi mana e'lon qilganimizdan keyin bevosita yurtdoshlarimiz savol bilan murojaat etishyapti. Aholiga tezroq yetib boradigan va har doim kerak bo'ladigan savollarga e'tiborimizni qaratsak, Dashtobod shaharchasidan Safarali Mo'minov yozibdilar. Arxivlardan ish haqqi yoki ish staji haqidagi ma'lumotlarni olish pullikmi deb. Arxivlardan ish staji hamda ish haqqi to'g'risidagi ma'lumotlarni olish bepul amalga oshiriladi arxiv muassasalari tomonidan. Bugungi kunda bepul amalga oshiriladi. Bevosita fuqaro o'zi yashab turgan hududdan Davlat xizmatlari markazi orqali murojaat qilib, o'sha respublikamiz hududidagi xohlagan arxivlardan o'zlariga tegishli bo'lgan ish haqlari to'g'risidagi ma'lumot yo mehnat stajlari yo o'qiganligi to'g'risidagi ma'lumotlarni olishi mumkin. Ushbu xizmatlar arxiv muassasalari tomonidan bepul amalga oshiriladi. Yana savol bilan murojaat etishibdi. Tadbirkor Shamsiddin Nazarov yozibdilar. Firma hujjatlarini firmada saqlashga joy yoki xona bo'lmasa, ularni arxivda saqlash mumkinmi degan savolni yo'llabdilar. Albatta, firmada hujjatlarni saqlash sharoitlari, saqlash xonalari mavjud bo'lmasa, ular hujjatlarni hududlardagi o'sha davlat arxivlariga topshirishlari maqsadga muvofiq hisoblanadi. Albatta, har bir yilni sarhisobi bo'lganidek, yil boshida rejalar ham tuziladi. Umuman, mana shu tizimda qanaqa yangiliklar bor? Aholiga xizmat ko'rsatish sifatini yaxshilash uchun ularni ishini oson va qulay bitkazish uchun qanday g'oyalarni mana shu tizimga singdirish nazarda tutilyapti? Umuman Jizzax viloyati arxiv boshqarmasi misolida ko'rayotgan bo'lsak, 2023 yil davomida tizimda albatta juda katta o'zgarishlar sodir bo'ldi. O'zarxiv agentligi tomonidan jismoniy va yuridik shaxslarga xizmat ko'rsatish maqsadida bir qator dasturlar ishlab chiqildi. Bugungi kunda bizda asosiy vazifalarimiz arxiv hujjatlarini elektronlashtirish, raqamlashtirish hisoblanadi. Ushbu xizmatlarni raqamlashtirish ishlarini jadallashtirish bo'yicha bugungi kunda bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Arxiv hujjatlarini raqamlashtirish albatta siz aytgandek fuqarolarga tez va sifatli samarali xizmat ko'rsatishimizga sabab bo'ladi. Bundan tashqari, o'quv zallaridan foydalanish bo'yicha xizmat turlarimiz ham davlat xizmatlari markazlari orqali amalga oshiriladigan bo'ldi. Shuningdek, davlat arxivlari jamlash manbayiga kirgan tashkilotlar tomonidan ham bugungi kunda bevosita o'sha davlat arxivlari bilan faoliyat olib borish uchun alohida dastur ishlab chiqildi. Buning uchun har bitta jamlash manbayiga kirgan tashkilotlar arxivlarga tashrif buyurmay, o'zlarini qiziqtirgan savollar yoki bo'lmasa o'zlariga zarur bo'lgan narsalarni o'sha dastur orqali kirib, bemalol foydalanishlari mumkin bo'ladi. O'zarxiv tizimida barcha xizmatlar elektronlashtirilishi ko'zda tutilayotgan edi-da, mana shu amalga joriy etildimi? Albatta, barcha xizmatlarimiz bugungi kunda davlat xizmatlari markazlari orqali amalga oshirilishi yo'lga qo'yildi. Jumladan yuqorida fuqaro tomonidan so'ralgan ish haqlari, ish stajlari, mehnat faoliyati yoki o'sha mavzuli so'rovlar, fuqaroning o'sha mulkka egalik huquqlari, notarial harakatlar yoki bo'lmasa o'sha o'quv zallaridan foydalanish bo'yicha ushbu xizmatlar barchasi bugungi kunda davlat xizmatlari markazi orqali amalga oshirilishi yo'lga qo'yilgan. Endi yana mana shu 2023-yil misolida qaytadigan bo'lsak, ko'proq qaysi sohalar bo'yicha murojaatlar sizlarga kelib tushgan? Shu ham sarhisob qilinadimi? Albatta, sarhisob qilinadi. Yuqorida
şu takitlab o'tdim 2023-yil davomida bizga 2013 ta mavzuli so'rovlar hamda 8645 ta ijtimoiy huquqiy so'rovlar kelib tushdi. Bugungi kunda arxivlarga asosiy kelib tushadigan so'rovlarning mazmuni fuqarolarning o'sha nafaqaga chiqish davridagi oylik ish haqlari hamda yerga egalik huquqini beruvchi hujjatlar bo'yicha so'rovlar hisoblanadi. Ushbu so'rovlarning barchasi bizda o'sha davlat xizmatlar markazi orqali amalga oshirish yo'lga qo'yilgan. Albatta bu xizmatlar arxiv muassasalari tomonidan bugungi kunda tez va sifatli bajarib kelinmoqda. Davom etamiz. Endi yana bir mehmonimizni bosh fond saqlovchisi deb tanishtirdik-da yuqorida. Umuman fondda nimalar saqlanadi? Qimmatbaho qog'ozlar ham saqlanadimi? Keyin ular qanday yo'sinda olinadi? Yuqorida tadqiqotchilar bilan ishlash borasida ham bizni oldimizda vazifalar turibdi deb gapirib o'tdingiz. Qanday tadqiqotlar amalda oshirilishida yordam berasizlar yaqindan? O'zbekiston Respublikasi Milliy arxiv fondi tarkibiga kiritilgan hujjatlarni saqlash, ulardan foydalanish hamda ulardan hisobini olib borish bo'yicha bir muncha ishlar amalga oshirildi. Jumladan Jizzax viloyat davlat arxivida 2052 saqlov birligidagi Milliy arxiv fondi hujjatlari 2023-yil davomida qabul qilindi. 8 nafar tadqiqotchiga Jizzax viloyat davlat arxivi 2023-yil mobaynida xizmat ko'rsatdi. Endi yana bir o'rinli savol tug'iladi. Qanday fuqarolarning shaxsiy arxiv hujjatlari davlat arxivlarida qabul qilinadi yoki qabul qilinmaydigan holatlari ham uchrab turadimi? Yo'q, agar fuqaroning o'zini masalan shaxsiy kelib chiqish hujjatlari topshirish, saqlab berish shartnomasi tuziladi hamda fuqarolar uyida saqlamagan holatda arxiv bilan shartnoma asosida o'z hujjatlarini saqlashlari mumkin. Xuddi shunday. Endi bugungi kunda tizimdagi arxivlarda saqlanayotgan shaxsiy kelib chiqish hujjatlari va asosan viloyatimiz hududida o'z o'rniga ega bo'lgan o'sha taniqli kishilarni, urush qahramonlarini, san'at arboblarini fond hujjatlari hisoblanadi. Asosiy qismini lekin o'sha bizda 2-chi jahon urushi qatnashchilarini fond hujjatlari tashkil etadi. O'sha bugungi kunda G'allorol, Do'stlik, Sharof Rashidov hamda Jizzax viloyat davlat arxivlarida viloyatimizda xizmat ko'rsatgan buyuk o'sha o'z o'rniga ega bo'lgan davlat arboblarining shaxsiy kelib chiqish hujjatlari saqlanib kelinmoqda. O'z arxiv xizmatida qandaydir fuqarolarga xizmat ko'rsatishda imtiyozlar belgilanganmi yoki yo'qmi? Bor. Qanday fuqarolarga bor? Nogironligi bo'lgan shaxslarga to'lov jarayonida 50%lik chegirma imtiyozlarda tezlashtirilgan variantlari bor. To'lovlarda ularda ham nogironlarga, ulug' vatan urushi qatnashchilari, unga tenglashtirilgan shaxslarga imtiyozlar mavjud to'lovlarda. Ushbu hujjatlar arxiv hujjatlaridan nusxa olishlik, foydalanishlik pullik asosda xizmat ko'rsatishda chegirmalar mavjud. Fuqaroni mana shu hujjatlari davlat arxiviga topshirilgandan so'ng mulk shakli o'zgaradimi yoki yo'qmi? Mulk shakli o'zgarmaydi. Yaxshi, endi oldindagi rejalarga to'xtalib o'tsak, biz 2024-yil davomida xudo xohlasa o'tgan yilgi ko'rsatkichlarga nisbatan yanada yaxshiroq ko'rsatkichga erishishga harakat qilamiz. Bu bo'yicha yil boshida biz o'zimizga tegishli bo'lsa chora-tadbirlar belgilab oldik. Chora-tadbirlar rejasi ishlab chiqildi. Xudo xohlasa 2024-yildagi asosiy maqsad bugungi kunda arxiv hujjatlarini sifatli va butun saqlashni ta'minlash bo'yicha eng yuqori darajadagi o'sha orgtexnika vositalari bilan ta'minlash, silajlar bilan ta'minlash hamda raqamlashtirish ishlarini jadallashtirish, barcha arxiv muassasalarini 2024-yil davomida rekonstruksiya qilish ko'zda tutilgan. Bundan tashqari tizimdagi arxiv muassasalarini xodimlarini 2024-yil davomida malaka oshirish rejasi mavjud. O'sha har bir soha bo'yicha xodimlarni 2024-yil davomida arxiv ishi va ish yuritish bo'yicha O'z arxiv agentligi huzuridagi malaka oshirish markaziga yuborish hamda kelajakda tizimni rivojlantirish bo'yicha ijobiy ishlarni amalga oshirish ko'zda tutilgan. Endi mana shu suhbatimiz so'ngiga yetayotganda tadbirkor Mirkomil Mirxalilovdan bir savol kelibdi. Ixtiyoriy tugatilgan tadbirkorlik subyektlari davlat arxivlariga o'z hujjatlarini topshirishga majburmi degan savol yo'llatdilar. Bu haqda prezident qaror bor 630 sonli. Ushbu qarorda belgilab qo'yilgan tugatilayotgan har bir tashkilot o'z hujjatlarini arxiv saqloviga topshirishi shartligi ko'rsatib o'tilgan. Tugallanayotgan bo'lsa ham, tugatilayotgan har bir tashkilot topshirishi shart. Rahmat aytamiz mana shu kerakli bo'lgan savollar bilan.
Mana shularning javobi bilan studiyamizga tashrif buyurganingiz uchun o'ylayman, tinglovchilarimiz o'zlariga yetarlicha xulosani olishdi. Umuman arxiv bu osongina aytiladigan so'z bo'lsa ham, mana shu vatanimizni boyligini, vatanimizdagi ziyoli olim va ulamolarni yaxshi bir tarixini avloddan avlodga olib o'tadigan yaxshi ko'prik, mashaqqatli va mas'uliyatli kasb, mas'uliyati bor. Shunda sizlarga omad tilaymiz va eslatib o'tamiz, bugun studiyamiz mehmonlari Jizzax viloyat arxivi va hududiy boshqarmasi bosh mutaxassisi Yorqinjon Osmonov hamda Jizzax viloyat davlat arxivi bosh fond saqlovchisi Furqat Normurodov bo'lishdi. Katta rahmat, salomat bo'ling. Rahmat, salomat.